Assalomu alaykum mohir qo'llar kuzatuvchilari. Men Naymanda boshlagan obyektimizni tugatdik. Xudo xolasa, uy egasiga sertifikatlar topshiramiz. Mana aka, uyingizni qabul qiling. Qanday aka, remontlarimiz yoqdimi sizga? Fikringiz qanday? Biz avvalambor butun oilamiz nomidan mana shu mohir qo'llar jamoasiga o'zimiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Avvalambor shu remontni boshlashdan oldin juda ko'p o'ylab, juda ko'p muhokamalar qilib, qanaqa qilsak ekan, kimga bersak ekan deb uzoq o'ylab, rejalar qilib, keyin mana shu o'zimizni akamiz, o'rtog'imiz mohir qo'llar jamoasini boshlig'i Sirojin og'amizga topshirdik. Biz albatta xursandmiz. Bu yerda bo'lgan ishlar, bu yerda bo'lgan ko'rinishlar biza kutganimizdan ham juda chiroyli, a'lo. Shu fursatdan foydalanib biz mohir qo'llar jamoasini keyingi faoliyatiga, keyingi ishlariga omad tilaymiz. Albatta bularni hamma qilayotgan ishlariga baraka tilaymiz. Sog' bo'lsinlar. Yana bir marta rahmat aytamiz. Sizga ham rahmat. Uylarni qabul qiling. Rahmat. Yaxshi kunlarga, rahmat to'ylarga. Xudo xolasa.